Assalomu alaykum. Ha, yaxshimisan, Bilol? Omon-esonmisan? Sog'lig'ing yaxshimi? Bo'sh necha so'm bo'ldi? Ha? 150 ming. 150 mingdanmi? Ne yangiliklar endi bugun? 5 tane birdan muz qo'yib beramiz bonus. 5 boshga olgana bir boshga bonus qo'shib berasan bu muz. O, unda yaxshi-ku. Shunda 5 ni pulini to'laydi. Birini mut olib ketadi 6-chini, ha? Bilarmi boshkalarni? Var 150. Demir boshkalar ham 150 mingdanmi? Ulardan bormi shunday bonus? Ha, 5 ni olgana birini qo'shib berasanmi? Bo'ldi, bo'ldi. Yine yurtdoshlar ko'rasizlar, 5 boshga olgana bir boshga qo'shib beraman dedi Bilal. Kelaverasizlar, 150 mingdan har bir boshga. Tushundingmi? Bo'ldi.